Keçe kelip bugün ketyapsan, mo'minlarni mag'zun etayapsan, Alloh dargohiga yetayapsan, oy Qur'onim, xayr Ramazon. Oy sultonim, xayr Ramazon. Kimdir qadring bildi bilmadi, kimdir qadr kechang izladi, kimdir duo qilib bo'zladi, sof iymonim, xayr Ramazon, jon omonim, xayr Ramazon. Barokatni sochding ellarga, muruvvatni ochding dillarga, zikru sano solding tillarga, haq azonim, xayr Ramazon, naqd rayonim, xayr Ramazon. Dohil qilib nur rahmatinga, manzur aylab mag'firatinga, chorlab yo'llab jannatinga, nur bayonim, xayr Ramazon, chin ayyomim, xayr Ramazon.